Ortaki. Az dostlar, hamelik assalamu aleyküm, hayırlı keç. Bugün 23 aprel 22.00'da star berişimiz gerekiyordu. Vada bergendik. Lekin kichkinagina bizde muammo bor. Hozir Diyor Bek tushuntiradi. Instagram bizni olgan syomkamizni, roligimizni qayta-qayta qo'yibamiz, mana yuklayapmiz, o'chirib tashlayapti. Nimaga bilmayman. Endi balki kaprizini ko'rsatib. Instagram o'zini anaqalari bor. Hamma tushunadi. Biz ertalabgacha bu narsani ustida ishlab, hozir qayta-qayta qo'ydik. Endi vaqt bo'lganligi uchun juda ham ko'pchilik qo'yinglar, boshlanglar deb fikr bildirayotgan uchun bu videoni joylayapmiz. Ulgursak, agar qo'ysa, qaytadan musiqalarni alishtirib, balki musiqaga avtorskiy prava berayotgandir, musiqa alishtirib joylashtiramiz. Agar mabodo ulgurmasak, ertaga boshqatdan syomka qilamiz. Ertaga sahardan ertalabdan chiqib boshqatdan syomka qilamiz. O'shanda qachon beramiz, do'stlar? 23 beringlar, ertaga syomka montaj bir kuni bilan 23 va'da qilamiz. Oddiy bo'lsin, start deb turib yana. Bo'ldi, 20. Hozir mana, hozir qo'yibman, otvoryapti. Bo'ldi, mana qilinglik bo'lmasa, 23 chiqib, bugun nechchi? 20, 21. 20 bo'ldi. 21 tushyapti. Bo'ldi. 23-chi kuni Xudo xolasa 22:00 22:00 odam namozdan chiqib bemalol. Ha. 22:00 da start beramiz do'stlar. Yo, namozdan chiqmaymiz. 20 namozdan chiqib bo'lsa 12 bo'lib ketadi. Namozgacha qolsin. 19:00. 20:00. Og'iz ochganda sizlarga iftor. 20:00 da star beramiz do'stlar. Ungacha endi biz 22-da Xudo xolasi tayyor qilib qo'yamiz videoni. Mana mashina mana bitta turibdi. Biz sariq bola pitsasini 2-chi filialdamiz do'stlar. Ko'nglilarni xotirjam qilinglar. Xomilar, sizlar ham ko'nglilarni xotirjam qilinglar. Hammasi ishonchli. Podpischilar tayyor turinglar. Podpischilar kutib turib qo'yganimiz uchun Diyor, davay qo'shimcha sovg'a ham olaylik. Bo'ldi, o'zi bizani aybimiz bilmas, Instagram xarakter ko'rsatayotgani uchun bo'ldi, lekin mayli qo'shimcha sovg'a ham qo'shib yuboramiz. Bo'ldi, o'rtoqlar, hammalarga rahmat, qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun kuzatib boringlar. Balki bugun joylashtirib qolishimiz mumkin. Agar joylashtirmasak, ertaga video qilamiz. Qabul qilmayapti. 23 aprel kuni aniq Xudo xolasi 100% start bo'ladi. Hammalarga omad, sizlarni yaxshi ko'ramiz.